Hijriy hisob yil so'nggi shodliklarga belaylik. Keling do'stlar, jam bo'lib hayit kuni o'tiraylik. Yilni sarhisob qilib, muhtojga yordam berib va qurbonlikka qo'y so'yib hayit kuni o'tiraylik. Ish hammadan qolib ketar, bir kun ajal olib ketar. Diydor shirin, ey jigar, hayit kuni o'tiraylik. Masjid borib azonda, so'ng to'planib bir joyga, oshni damlab qozonga hayit kuni o'tiraylik. O'ksik dilni ilitib, gilalarni unutib, o'zimizni ovutib hayit kuni o'tiraylik. Tuxum urishtiramiz, yutganiga beramiz, bir hangoma quramiz, hayit kuni o'tiraylik. Bayram bo'lsin bayramlik, shu kun azo ochmaylik, ulashib hayitlik, kelinglar o'tiraylik. Bozorlik qilib qo'ydim, torg'uz ham so'yib qo'ydim, dasturxon yozib qo'ydim, hayit kuni o'tiraylik. Mehmonim bo'ling bu gal, kutaman keling jigar, tizza bo'yi yeb ichar, hayit kuni o'tiraylik. Musulmonlar bayrami, Idi Qurbon ayyomi, chaqiringlar hammani, hayit kuni o'tiraylik. Qadrdonimiz har holda, bayram asli bahona, sog'indim sizni oshna, hayit kuni o'tiraylik.